assalomu alaykum ushbu darsda kardiovaskulyar sistema farmakologiyasini navbatdagi mavzusi antiaritmik dorilar mavzusiga kirish qilamiz lekin bu dorilar haqida batafsil gaplashishdan avval bilishimiz kerak bo'lgan narsa bor va bu, bu miatsit ya'ni kardiomiatit va pemerda yuzaga keladigan harakat potensialini o'rganish keyingi video darsda esa antiaritmik dorilar haqida ularni klassifikatsiyasi ta'sir mexanizmi haqida batafsil gaplashamiz bu yerda dastlab sizlar bilan miokard ya'ni kardiomiositdagi harakat potensiali haqida o'rganamiz kardiomiosit do'stlar u quyidagi faza bo'yicha o'zini harakat potensialini amalga oshiradi va shu harakat potensialidan so'ng unda qisqarish yuzaga keladi bu esa kardiomiositni qo'zg'alish harakat potensiali hisoblanib u 5 ta fazadan iborat bu faza 0, faza 1, faza 2, faza 3 va faza 4. faza 0 ni e'tibor bersalaring do'stlar u mana bu yerda ko'rib turibsizlar yashil rang orqali ifodalanyapti faza 0 nolni boshlaishi va faza 0 natriy ionlari hisobiga amalga oshadi bu yerda faza 0 ni aytayaptiki, ko'rib turibsizlar rapid abstrok ya'ni tezlikda ko'tarilishi abstrok degani yuqoriga ko'tarilish ya'ni mana shu chiziqni yuqoriga ko'tarilishini nazarda tutyapti rapid abstrok uh, voltage gated sodium channels sodiumchele ya'ni nolinchi fazada ə, tez ko'tarilish va depolarizatsiya tez depolarizatsiya yuzaga keladi va bu natriy ionlari hisobiga amalga oshadi mana bu yerni do'stlar miotsitni sizlar ko'rib turgan bo'lsalaring mana miatsit va miatsitda yashil rang orqali mana shu yashil rangga aloqador chiziq ifodalanyapti ya'ni yashil rang orqali miotsitga natriy ionlarini tashqaridan kirishi ya'ni ekstraserular va intra bo'shliqlar orqali ifodalanyapti ekstraserular muhitdan mana bu yerdan intraserular muhitga natriy kirishi natijasida nolinchi faza amalga oshyapti şey keyingi faza bu birinchi faza initial repolarization ya'ni boshlang'ich repolyarizatsiya repolyarizatsiya bu depolyarizatsiyani teskarisi ya'ni qo'zg'alish holatidan sekin asta tinchlik holatiga o'tish jarayoni hisoblanadi va bunda yuz beryapti inactivation of voltage gated sodium channels uh, voltaj darvozali natriy uh, kanallarini inaktivatsiyasi voltage gated potassium channels begin to open. Voltaj darvozali kali kanallarini ochilishi boshlanadi deyapti Ya'ni shuning uchun ham do'stlar mana bu yerda interserlar muhitdan ekstraslar muhitga kali ionlarni tashqariga chiqishi natijasida mana bu yerda sariq rangli chiziq pastga yo'nalyapti ya'ni qo'zg'alish sekin tinchlik holatiga biroz qaytayapti va uchinchi fazaga o'tyapti do'stlar uchinchi fazada ko'rib turibsiz ikkinchi fazaga o'tyapti ikkinchi fazada ko'rib turibsizlar plato davri plato davrida mana bu uh, pastga tushayotgan ya'ni uh, tinchlik holatiga qaytayotgan qo'zg'alish chizig'i ya'ni qo'zg'alishdan tinchlik holatga o'tayotgan uh, chiziq yana asta uh, sekin biroz qo'zg'alish holatiga o'tib ozgina uh, tekislikni yuzaga keltiryapti ya'ni yuqoriga ko'tarilishni yuzaga ketilyapti va bu nimani hisobiga amalga oshyapti desak do'stlar bu yerdagi ikki xil holat ya'ni uh, sariq rang orqali Ə, mana bu yerdagi sariq rang orqali kaliy ionlari birinchi fazada tashqariga chiqayotgan edi endi ikkinchi fazada ko'p miqdorda kalsiy ionlari ekstraserullardan intraseullar muhitga kiryapti va bu jarayon ya'ni ikkinchi faza ham kaliyni chiqishi ham kalsiyni kirishi hisobiga ro'y berganligi uchun ya'ni kaliyni tashqariga chiqishi tinchlikni ta'minlashga harakat qilyapti kalsiyni ichkariga kirishi qo'zg'alishni ta'minlashga harakat qilyapti chunki hujayra tashqarisi tinchlik holatida plyus ichkari minus ichkarida plyus yonni ko'payishi ya'ni misol uchun kalsiyni ko'payishi depolarizatsiyani yuzaga keltiradi lekin tashqarida kaliyni ko'payishi ya'ni tashqaridagi plyusni ko'payishi repolarizatsiya yoki giper yuzaga keltiradi xuddi shu ikkalasini teng ketishi chiziqni biroz muallaq holda yuz berishiga moliq holda tutilishiga sababchi bo'ladi bu yerda chiziqni bunday e, tekis bo'lib qolishi ya'ni plato davriga sabab nima bo'lyapti mana bu yerda yozyaptiki voltage gated througtakalsium channel podasiu eflux ya'ni valtaj darvozali kalsiy kanallari orqali kaliyni kalsiyni ichkariga kirishi miotsitdan uh, kaliyni tashqariga chiqishini balansga keltiradi va bu balans aynan shu plato davrini yuzaga uh, chiqishiga sababchi bo'ladi kalsium uh, influx triggers calsium resrplaretikalsiyni uh, influx degani ichkariga kirish degani kalsiyni miotsit miyacitt... Ke, a, ya'ni interaolar muhitga influx bo'lishi ya'ni ichkariga kirishi triggerlaydi kalsiyni nimadan chiqishiga sr ya'ni sarkoplazmatik retikulumdan chiqishiga sababchi bo'ladi deyapti ya'ni bu jarayon o'zi ya'ni kalsiyni tashqaridan kalsiyni e, stimullashi qaysi retseptorlar hisobiga ro'y berardi albatta biz sizlar bilan avvalgi darslarda o'rgangan riano ikkinchi tip retseptorlari hisobiga ro'y berardi va bu ingliz adabiyotlarida kalsium indused indus degani stimullash kuchaytirish degani kalsium indusid kalsium release ya'ni kalsiyni hisobiga yuz beradigan kalsiyni ajralishi kalsiyni tashqaridan o'zini kirishi ichkaridan yana e, zaxiradan sitozolga qaytib chiqishiga sababchi bo'lyapti bu jarayon yana aytiladi excitation contraction coupling e, Excitation qo'zg'alish contraction qisqarish coupling juftlashish qo'zg'alish va qisqarishni juftlashish jarayoni aynan shu bosqichda ro'y beradi ya'ni do'stlar bizda kalsiyni e, ektrasear muhitda intraseriular muhitga kirishi qo'zg'alishni yuzaga keltiryapti mana shu joyda lekin bu qo'zg'alish keyinchalik sarkoplazmatik retikulumdan kalsiyni chiqishiga sababchi bo'ladi va kalsiyni chiqishi esa keyinchalik nimalarga qo'shiladi aktemiazin komplekslariga ge... qo'shilishi natijasida nimani yuzaga keltiradi bizda qisqarishni yuzaga keltiradi ya'ni qo'zg'alish va qo'zg'alish va qisqarishning juftlashish jarayoni ya'ni birinma ketin kuzatilishi aynan shu bosqichdan boshlab sodir bo'ladi uchinchi fazada ko'rib turibsizlar mana bu yerda yana qizil rang orqali ifodalanyapti bu yerda ham qizil rang orqali ifodalanyapti mana uchinchi fazada

Uh, ekstrasar muhitga kaliyni chiqishi natijasida u kuchli repolarizatsiya yuzaga keltiradi ya'ni uh, repolarizatsiya qayta polarizatsiyalanish ya'ni tinchlik holatiga o'tish ya'ni tashqari plyus ichkari minus bo'lishi tashqari plyus bo'lishi aynan shu tashqariga kaliyni chiqishi hisobiga ro'y beryapti ya'ni tashqariga chiqqan kaliy tashqaridagi plyus holatini ta'minlab beryapti uh, to'rtinchi fazaga o'tadigan bo'lsak resting potential high uh, potassium permeability through potassium channels. to'rtinchi fazada yana haqiqiy o'sha resting potential ya'ni tinchlik potensialiga o'tiladi kaliyga nisbatan juda ham kuchli o'tkazuvchilar yuzaga keladi ya'ni kaliy ionlari to'xtovsiz tashqariga chiqib turish natijasida ya'ni eng dastlabki mana bu yerda tashqariga chiqayotgan kaliy keltiriladi. ya'ni 4 faza mana bu yerda davomi mana bu yer sifatida ifodalanyapti va 4 faza dominated by Potasyum, ya'ni kaliy ionlari tomonidan dominatsiyalanadi dominant ya'ni hujara tashqarisiga chiqayotgan ionlarni asosiysi bu kaliy ionlari hisoblanib qoladi deyapti bir qaytarib yuoramiz mana bu yerda nolinchi faza natriyni kirishi hisobiga qo'zg'alish yuzaga keldi kaliyni chiqishi hisobiga birinchi fazada sekin tormozlanish yuzaga keldi va kalsiyni kirishi va kaliyni biroz miqdorda yana tashqariga chiqishi hisobiga biroz qo'zg'alish va plato davri yuzaga keldi lekin kaliyni yana kuchli darajada chiqishi natijasida repolarizatsiya yuzaga kelyapti mana bu yerda va kaliyni chiqishi asosiy dominant rol o'ynayapti va bu haqiqiy tinchlik potensialini mana bu yerda ifodalayapti bu jarayon qayerda kuzatiladi biz miakardgini ko'ryapmiz bu yerda aytayaptiki, occurs in all cardiac myocytes, barcha kardiomiositlarda kuzatiladi except for dan tashqari dos in the sa and av node. sinatrial va atraentirkular tugunlarda joylashgan o'sha sinatriala tugunda joylashgan pacemaker hujayralari atraventirkular tugunda joylashgan neyron smon tuzilmalaridan tashqari barcha kardimositlarda aynan shu harakat potensiali kuzatiladi deyapti endi de. bu yerda skelet muskulini uh, e, skelet muskulidan farqi e, yurak muskulini birinchi farqi kardiak uh, action, action a plato due to uh, calcium influx and potassium efflux ya'ni kardiomiositni hujayralari ya'ni kardiomiositlar skelet muskuli miositlariga nisbatan farqli tomoni ularda plato davri mavjud harakat potensiali va plato davri nimani hisobiga keladi mana bu yerda ko'rdi, ikkinchi fazada ro'y beradi plato davri ikkinchi fazada kalsiyni hujayra ichiga kirishi ya'ni influx deyapti buni bu yerda va potassium ya'ni kaliyni effluks tashqariga chiqishi hisobiga ro'y beradi ya'ni plato davr mana bu yerdagi plato davr yuzaga keladi keyingi farqi skelet muskulidan kardiomesitlarni kardiak masl contraction requires kalsium uh, influx from ekstra sellular fluid mana sif sif bu ekstra sellular uh, ya'ni hujayra tashqari suyuqligi fluid to induce stimullash yoki kuchaytirish uchun Calcium release, kalsiyni ajralishini stimullash uchun qayerdan from sarcoplasmic reticulum. ya'ni haligi aytganimiz bu nima edi Calcium induced calcium release. kalsiy tashqaridan kiradi, ryanodin retseptorlari orqali e, sarcoplasmic reticulum membranasini stimullaydi va u kalsiyni yana ajralishiga sababchi bo'ladi kalsiyni ajralishi bizda nimani ta'minlaydi qisqarishni ta'minlaydi va bu jarayon nima deyiladi Calcium induced calcium release. bu faqatgina asosan shu kardiomesidlarda yuzaga keladi skelet muskulida ham yuzaga kelishi mumkin misol uchun shu betta ikki adrenareseptorlar jes protenli bo'lsada lekin ularni stimullanishi shu kalsium inducid kalsium releas hisobiga tremorni yuzaga keltiradi lekin bu uh, klassik misol hisoblanadi asosan kardiomiositlar uchun keyingi uh, o'rinda bu uh, keyingi farqi are electrically coupled kardioercoupldto eacho uh, kardio miosidlar bir biri bilan elektrik jihatdan bog'langan hisoblanadi by gap gep o'zindagi bog'lanishlar orqali teshiklar orqali ya'ni mana bu yerda skelet muskulini chizaman sodda tarzda chizib beraman bu yerda esa yurak muskulini mana bu skelet muskuli bo'ladigan bo'lsa do'stlar har bitta tola yo'nalishi alohida alohida bo'ladi skelet muskulida kardimiosidlarda bo'lsa ular bir biriga bog'langan bo'ladi ya'ni mana bunday ketayotgan kardiomiosit ikkinchisiga ulanib ketishi mumkin o'sha deb o'rganganmiz gistologiya ge, kurslarida ya'ni biridagi yuzaga kelgan harakat potensial yo'lda ketishi davomida ikkinchisiga o'tib ketadi ikkinchisidan o'tishi davomida uchinchisiga o'tib ketadi va shu tarzda oddiy o'sha anot ya'ni sinatral tugunda stimullanishi barcha yurakda ya'ni yurak bo'ylab yurak kardiomosidlar bo'ylab boyla, harakat potensiali va undan keyingi keladigan qisqarishni yuzaga keltiradi keyingi gaplashadigan mavzumiz bu paycemaker hujayralaridagi harakat potensiali o'zi paycemaker nima pacemaker degani do'stlar pace degani bu ə, temp degani ya'ni har bir urush har bir harakatlarni bu pace deydi ya'ni pacemaker degani make degani do'stlar yaratish yuzaga keltirish degan ma'nolardan kelib chiqib maker endi o'sha yaratishni yuzaga kelishni qiluvchi ya'ni payce tempni yuzaga keltiruvchi hujayralar ya'ni yurakda aynan o'sha yurakka xos bo'lgan xususiyatlardan biri avtomatizmni yuzaga keltiradigan hujayralar hisoblanadi bular neyron ham mas muskul ham emas bular neyronsimon bir o'ziga xos tuzilmalar hisoblanadi xo va ulardagi harakat potensiali kardiommsitlardagi haqiqiy harakat potensialdan biroz farq qiladi va bu jarayon kuzatiladi occurs in the sa and av nodes sinatrial va atrioventrikular tugunlarda kuzatiladi key differences from the ventricular potential include bu yerda asosiy kalit uh, farqlarini ko'rib olamiz qorinchalardagi harakat potensial ya'ni kardimasidlardag harakat potensialdan farq qiladigan bularda ko'rib turibsizlar uchta faza mavjud xolos uh, karda beshta faza edi peda uchta faza nol uch to'rtinchi fazalar uh, phases first and second are absent absent degani yo'q degani present degani bor degani buni bilamiz ingliz tili kurslaridan birinchi va ikkinchi faza yo'q bularda nolinchi faza endi nima bo'ladi nolinchi faza abstrokt ya'ni abstrok degani mana bunday liniya ketayotgan bo'lsa mana bunday holat yuzaga kelishi ya'ni, yani, yani. yani, abstract. yani, yani tepaga impulsni yuzaga kelishi bu nima deyilar ekan abstrok deyilar ekan uh, abstrok opening of voltage gated calcium channels ya'ni do'stlar biz o'rgandik kardiomeotsitlarda uh, qo'zg'alishni boshlanishi natriy hisobiga nolinchi uh, fazada yuzaga kelayotgan edi uh, pacemaker hujayralarida harakat potensialini boshlanishi kalsiy hisobiga nolinchi fazada yuzaga keladi kardemiositlardagi nolinchi fazada natriy ionlari harakat potensialini yuzaga keltirib beradi pecsemaker hujayralarida nolinchi fazada kalsiy ionlari harakat potensialini yuzaga keltirib beradi bu yerda ko'rib turibsizlar mana pecemaker hujayralaridagi harakat potensialni ifodasi bu yerda nolinchi faza mana kalsiy ionlari hisobiga impuls yuqoriga ko'tarilishi kuzatilyapti ya'ni abstrok jarayon deb shuni aytyapti abstrok kuzatilyapti uchinchi faza srazi уже pastga tushish kuzatilyapti ya'ni bu repolarizatsiyaligini o'zimiz bilib turibmiz nimani hisobiga amalga oshar ekan kaliy iyonlari potasium yonlari hisobiga amalga oshar ekan deyapti inactivation of calcium channels kalsiy calci kalsiy inaktivatsiyasi and activation of potassium channels kaliy ionlarini kali kanallarini aktivatsiyasi increased potassium efflux efflux degani tashqariga chiqish influks tashqaridan ichkariga kirish ya'ni kaliy ionlarni tashqariga efflux bo'lishi nima bo'lyapti ekan mana bu yerda strelka yuqoriga ko'rsatyapti ortyapti ekan ya'ni hujayradan tashqariga kaliy chiqishi tinchlik holatini yuzaga keltirganligi uchun bu yerda impuls orqaga qarab pastga qarab ketyapti va keyingisi eng ahamiyatlisi bu to'rtinchi faza hisoblanadi aynan pacemakerlarda biz avtomatizm yuzaga kelishini bildik va avtomatizm ham aynan shu to'rtinchi faza hisobiga yuzaga keladi to'rtinchi faza bizda nimani ta'minlab berar ekan avtomatizmni ta'minlab berar ekan slow spontaneous diastolic depolarization due to f fanny current bu quvnoq kanallar deyiladi bu to'rtinchi fazani yuzaga keltiradigan kanallar bularda kuzatiladi slow sekin spontanos spontan diastolic depolarization diastolic depolarizatsiya kuzatiladi fanni carrent quvnoq kanallar hisobiga hozir nimaligini tushuntiraman do'stlar diastolik depolarizatsiya nimaligini mana bu deastolik depolarizatsiya qayerdaligini ko'rib turibsizlar ya'ni diastolik depolarizatsiya to'rtinchi fazaga nisbatan tushuntiriladi to'rtinchi faza bu diastolik depolarizatsiya kuzatiladigan faza hisoblanadi to'rtinchi fazada fanni kanallar orqali ham natriy ham kaliy ionlarini aralash tarzda shu pacemaker hujayrani ichiga kirishi kuzatiladi ya'ni mana bu pecemaker sell deb oladigan bo'lsak do'stlar bu yerda fanniy kanallari bor kanallari hisobiga aralash tarzdagi natriy va kaliy ionlari birgalikda peysmeker hujayrani ichiga kiradi lekin bu yerda ular sekin tarzda ko'tarilyapti ya'ni harakat potensialini yuzaga kelishini mana shu yashil chiziq yashil uzuq uzuq chiziqlar deb oladigan bo'lsak harakat potensialigacha bo'lgan nuqtani jarayonni ular ta'minlab beryapti va bu diastolik depolarizatsiya deyilyapti nima uchun diastolik depolarizatsiya deyilishini hozir sizlarga tushuntiraman o'zi bu fanni kanallar ya'ni qo'noq kanallar boshqa kanallardan farq qilgani uchun shunaqa fanni deyilgan nima uchun farq qiladi boshqa kanallarni qo'zg'alishi uchun qanaqadir depolarizatsiya kerak bo'ladigan bo'lsa bu fanni kanallarda yuzaga kelishi uchun giperpolarizatsiya kerak bo'ladi Giperpolarizatsiya paytida giperpolarizatsiya paytida aynan shu fanni kanallar ishga tushadi fanni kanallarini ishga tushishi hujayra ichiga natriy va kaliy ionlarini aralash tarzda kirishini ta'minlaydi va bu jarayon yurakni bo'shashayotgan paytida kuzatiladi ya'ni diastola paytida do'stlar keyingi qisqarish uchun tayyorgarlik paytida diastola paytida aynan shu natriy va kaliy ionlari hujayra ichiga kirish natijasida ozgina mana bu potensial bo'yicha yuqoriga ko'tarilish depolyarizatsiyani yuzaga keltiradi lekin bu jarayon diastola paytida yuz berganligi uchun diastolik depolyarizatsiya deyiladi bu haqiqiy depolyarizatsiya emas haqiqiy depolyarizatsiya kalsiy ionlari nolinchi fazada kalsiy ionlari hisobiga ro'y beradi diastolik depolyarizatsiya sistolik depolyarizatsiya uchun sharoit yaratib beradi ya'ni diastolik depolarizatsiya paytida fanni kanallar hisobiga natriy va kaliy ionlar aralash tarzda hujayra ichiga kiradi buni giperpolarizatsiya holati ta'minlab beradi ya'ni diastila paytida o'sha giperpolarizatsiya paytida hujayra bo'shashayotgan bo'ladi va bu paytda ozgina miqdorda fanni kanallar hisobiga hujayra ichiga natriy va kaliy ionlar kirayotgan bo'ladi va bu bo'shashayotgan paytda bo'lganligi uchun diastolik depolarizatsiya deyiladi do'stlar hozir shuni matn tarzda yozilganini ingliz tilidan tarjima qilib ham tushuntirib beraman funny channels responsible for a slow miket deyapti funny kanallar javobgar sekin aralash invord invort degan yani, hujayra ichig kirish invord current hujayra ichiga kirish ya'ni aralash tarzdagi natriy va kaliy ionlarini hujayra ichiga sekin tarzda kirishiga javobgar different from uh, sodium in phase zero of ventricular action potential qorinchalarni yuz qorinchalarda yuz beradigan nolinchi fazadagi natriy kanallaridan farq qiladi bu natriy va kaliy ionlarini aralash tarzda kiradigan kanali deyapti ya'ni ulardagi no, qorinchalardagi harakat potensialini ta'minlab beruvchi nolinchi fazadagi natriy kanallari birdaniga depolarizatsiyani yuzaga keltirsa ko'p miqdorda natriy kirish hisobiga bular esa avval giperpolarizatsiya hisobiga stimullanib o'ziga xosligi bu shuning uchun fanni deyilgan diastala paytida sekin depolarizatsiya bo'lishni boshlaydi ya'ni bu sekin oqimi sekin asta to'planib diastal paytida sekin depolarizatsiyani yuzaga keltirib aynan o'sha haqiqiy depolarizatsiya kaliyni birdan e, uzr kaliy debman kalsiyni birdaniga hujayra ichiga kirib am e, hujayani ichiga kirib haqiqiy potensialni yuzaga kiritib berish uchun mana shu yerda bizga sharoit yaratib berishadi mana shu nuqtada sharoit yaratib berishadi Accounts for automaticity of sa and av nodes uh, sinatrial va tugunlarini avtomatikligiga uh, javob javobgar ya'ni javob javobgar the slope of phase 4 uh, in the sa node determines heart rate determiharrade uh, to'rtinchi fazani uh, aynan shu ta'minlanishi ya'ni slope degani Ə, qay tarzda ketishi ya'ni ko'tarilishi tushishi qay tarzda kechishi aynan shu hard rate hr degani hard rate degani yurak urushini sonini ta'minlab beradi ya'ni bu qancha tez yuz bersa to'rtinchi faza qancha tez yuz bersa shuncha tez kalsiy ionlarini ochilishi sharoit yaratib yaratib beradi nolinchi fazada Uh, va buni tez ketishi yurak urishini tezlashtirib beradi astilcolin and adenazin decrease the rate of diastolic depolarization And heart rate astilxolin va adenazin diastolik depolarizatsiya va yurak urushini sekinlashtirib yuboradi deyapti chunki astilxolin va adenazin do'stlar bilamizki yurakdagi o'sha ral tugunlardagi peysmiker hujayralari joylashgan gi proteinli retseptorlar orqali ishlaydi ya'ni adenazin o'zini gi proteinli orqale, a bir retseptori orqali astelxolin esa o'zini gi proteinli m ikki xolia retseptori orqali stimullab u yerda kaliyni наоборот tashqariga chiqishini bo'ladi chunki neyron va neyron neyronsimon tuzilmalarda j proteinli retseptorni stimullanishi kaliy ionlarini tashqariga chiqishini ta'minlaydi aynan shu neyromediatorlar ya'ni va adenozin j protenli bo'lganligi uchun va bu j proteinli retseptorlar hujayradagi ya'ni neyronsimon tuzilmada neyronsimon tuzilma hisoblangan peysemaker hujayralarida bo'lganligi uchun bu retseptorlar ularni stimullanishi kaliy ionlarini ochilib tashqariga kaliy ionlarini chiqarib berishiga va bunda giperpolarizatsiyani yuzaga keltirishiga sababchi bo'ladi shuning uchun ham va tdei peysemaer hujayralarida giperpolarizatsiyani yuzaga keltirib diastolik depolarizatsiyani yuz berishiga to'sqinlik qiladi ya'ni natriy va kaliy ionlarini shu fanniy kanallar orqali tez tez kirib o'sha yurakni şey, tezlashtirib berishga xalaqit beradi va heart rate ya'ni yurak urushini ham sekinlashtirib yuboradi while katikolami ya'ni shu uh, paytda shu bilan bir paytda katixolaminlar ya'ni adrenalin noradrenalin increase depolarization and heart rate shu bilan birga katixolaminlar depolarizatsiya va heart rate yurak urishini tezlashtirib beradi nima uchunligini bilamiz ya'ni jes proteinli beta bra reseptorlar asosan stimullash orqali va kalsium induced kalsium release orqali yurak urishi tezlashadi bu haqida alohida jes proteni mavzu jes protenli retseptorlar mavzusida batafsil aytilgan sympathetic stimulation increase the chance that uh, funny channels are open and thus increase heart rate simpatik nerv sistemasini stimullanishi aynan shu uh, fanni kanallarini ochilishini kuchaytirib beradi shuning uchun ham uh, yurak urishini tezlashtirib beradi do'stlar e'tiborlaring uh, uchun rahmat kamchiliklar va xatolar uchun uzr so'rayman kardiomiasit va pacemaker hujayralaridagi harakat potensialni fazalari shulardan iborat edi